Assalomu alaykum, Hisori номер 1 kanali obunachilari. Bugun bizda Qo'chqorlik gigantidan bor. Bugun hafta kuniga yakshanba, 20 aprel 2025 yil. Videoni boshida bittadan laykni bosib, подписка bo'lib qo'yasizlar, подписка bo'lmaganlar. Akalar, Arashanni ham giganti qo'yga qo'shaman, chiroyli chiroyli qo'zilarni olaman, zot ko'paytiraman degan aka ukalarga tavsiya qiladigani, dumbalari ham unaqa osilgan serdumba emas. Kalla o'ta katta, gigant narsa. Hozir o'lchab ko'rsatamiz. Buni обзор qilishga harakat qilamiz inshaalloh. Oldi to'shlariga bitta e'tibor berib qo'yasiz. To'sh chiqqanini qarang. Yuzni qarang, yuzni oppoqligini. Kalla o'ta katta, gigant. Jonivor. Oyoqlariga ham e'tibor berib qo'yasiz, qalinligiga. Akalar, mana dumbani разрез iga qaranglar, dumbani. Haqiqiy Arashan разрез mana shu bo'ladi, akalar. Qo'yimizni mana umumiy ko'rinishi uzoqdan. Buni yosh oyliklari 4 tish. 4 tishga chiqaryapti buni. Tishini bitta ko'rsatib qo'yingchi, so'z isboti bilan bo'lsinchi. Mana akalar, 4 tishga endi yangi chiqaryapti jonivor. Mana metr yerda qo'lni qo'ying. Akalar, mana yelkasida turib turilet. Metrimiz yelkasidan mana akalar 1 metrdan o'tib ketyapti. U 1 mana o'zi 1.5 bo'lishi kerak mana. 1.10 uzunligi xudo xolasa. Alloh uyaltirmasin avvalo. Mana yoqqan bo'lsa telefon qilaverasiz, pulini kelishamiz inshaalloh. Pastda nomerlar qoldiramiz. Mana bitta quvvaring baqa, qo'yib. Mashalloh, qo'chqorimizni qarang. Mana akalar, hozir endi ikkinchisini olib chiqamiz. Yoqqan bo'lsa telefon qilaverasizlar. Akalar, mana bu ikkinchi qo'chqorimiz bo'ladi. Yuzni qarang oqligini. Buni yosh oyligi 2 tishga endi chiqaryapti. Mana toza Arashan, qonnilarini qarang. Odamni do'stida bu. Mana jonivor. Xo'p, akalar, mana ikkinchi qo'chqorimizni ham olib chiqib oldik. Akalar, bir qari junni ichida emas, qo'y toza terini tagida turibdi. Dumban разрез ini qaranglar, akalar. Oyog'ini qaranglar, baquvvatligini, oyoq kengligiga ham e'tibor berasizlar. Mana akalar, toza simjun, qirrajun deydi vohada. Vohalik aka ukalarimiz so'raganlar bo'lishdi. Tozasidan bo'lsa chiqaring deyishuvdi mana. Yuzni qarang, yuzni. Mana горбун ingizga e'tibor berib qo'yasizlar, akalar. Tumshuq oq, oq yuzli go'zalidan. Mana oyoqlari baquvvat, mana stakan tuyoq. Tuyoqlarga e'tibor berasizlar. Toqqa qo'yib yuboraman degan aka ukalar umuman hijolat qilmasdan, uyaltirmasdan qo'yib yuborsalar ham bo'laveradi. Shashti o'ta balandda, shashti balandligini qarang bu jonivor. Mana. Mana akalar, ko'rib olaverasizlar. Qo'y просто turmayapti. Qo'yni bo'yi 90. Qo'y turmayapti. O'zini yig'ishtirib olyapti, kushot. Akalar, mana yelkasida. Mana. Uzunligi mana akalar 1 metr ekan, ровно 1 metr. Mashalloh. Mana qaranglar. Yosh oyligi yani endi ikki chiqaryapti. Mana ko'rib olaverasizlar, akalar. Telefon qilaverasizlar, akalar. Mana akalar qo'chqorimiz. Turishi umumiy, mana qarang. Mana. Mana yuziga e'tibor berib qo'yasizlar, akalar, yurishiga. Mana. Jonivor. Olaman degan akalar telefon qilinglar. Ishlaringni bitiramiz inshaalloh.